Xushnud Xiyosov o'ng tomon hozir kechirasiz mana bu yerda balkim vaziyat bo'lar. To'pni tepish kerak va Surxon hisobni ochishga muvaffaq bo'lmoqda. 46-daqiqada men bilan talash tortish deb. Hozir yaxshi vaziyat. 2-golni ko'ramizmi? Zarba yo'q. Bormi? Bor va 2-0. Lekin VAR ko'rib chiqadi shekilli buni. Chunki birdaniga Lutfunning markazga dadillik bilan borayotgani yo'q. Ammo ofsayd borasida hech qanday